Eng mashhur boylar orasida uddaburon tadbirkor Jon Rokfeller o'ziga xos o'ringa egadir. Aynan u birinchi milliarder sifatida tilga olinadi. 1916-yilning 29-sentyabrida Rokfeller boyligining miqdori milliard dollardan oshdi. U butun hayoti davomida kuzatuvlar asosida shakllangan qoidalarga sobit bo'lgan. Bugun shu qoidalarning 12-tasini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, tomosha qiling. O'zgalar uchun kamroq ishlashga harakat qiling. O'z shaxsiy ishingiz uchun qanchalik ko'p ishlasangiz, shunchalik ko'p daromad ko'rasiz. Gap shaxsiy tadbirkorlik masalasi haqida ketganida, u bizga yuqori darajada daromad keltirish uchun jonimizni jabborga berib ishlashimiz lozim. Pullarni tejash. Mahsulotlarni ulgurji va arzon narxda sotib olish mumkin bo'lgan do'konlarni izlab toping. Xarid ro'yxatini avvaldan tuzib oling va unda yozilganlardan aslo chekinmang. Bu qoida bolaligidanoq har bir sentning qadriga yetib ulg'aygan Rokfellerga dunyoning eng boy odami bo'lishga yordam berdi. Ma'lumki, Rokfeller boshlang'ich maktabda tahsil olgan paytlaridanoq bolalarga konfet sotgan, daromadini yig'ib uni qarzga bergan. Aynan shuning uchun milliarder quyidagi so'zlarni aytgan: "Agar pulingiz kam bo'lsa, biznes qilishingiz kerak. Mabodo mablag'ingiz umuman bo'lmasa, darhol tadbirkorlik bilan shug'ullanishni boshlashingiz darkor." Ulkan boylikka faqat kichik daromad orqaligina erishish mumkin. Bu qo'shimcha tushum sizning kichik urinishlaringiz samarasi bo'lishi kerak. Masalan, uyni ijaraga bering va hokazo. Buning uchun eng avvalo fantaziya va aqlni ishga solish lozim. Oyiga eng ko'pi bilan qanchadir topishim kerak degan maqsadni oldingizga qo'ying. Kamiga ko'nmang va ko'p topish uchun harakat qiling. Muhimi, maqsadni aniq qo'yganingizdan keyin unga erishishni ko'zlab harakatga kirishasiz. Pul sizga boshqa insonlar orqali keladi. Shunday ekan, hamisha muloqot qiling. Katta biznesni qo'yavering. Tanish bilishlarsiz, hatto musqaymoq sotishni ham eplash qiyin. Kirishimli bo'lmagan insonlar kamdan-kam hollarda boyib ketishadi. Shunday ekan, g'oliblar va optimistlar bilan ko'proq suhbatlashishga intiling. Bu fikrni Konfutsiy ham ilgari surgan. Men ikki inson bilan ketayotgan bo'lsam, ulardan albatta nimanidir o'rganayotgan bo'laman. Yaxshi tomonlarini o'zlashtirib, unga amal qilish darkor. Kambag'allik mas'uliyatdan qochish oqibatida yuzaga keladi. O'zingizni oqlab, turli bahonalarni o'ylab topmang. Nega hozirdanoq maqsadingiz sari olg'a qadam bosolmaysiz? Dunyo boylarining tarjimai holi va fikr mulohazalari bayon etilgan manbalarni o'rganing. Orzular hayotingizga muhim o'rin tutmog'i lozim. Ularni professional ravishda amalga tatbiq etsangiz, sizga foyda keltira boshlaydi. Odamlarga chin dildan hech qanday manfaatni ko'zlamay yordam qo'lini cho'zing. Daromadingizning 10%ni xayriya qilishga odatlaning. Biznes tizimingizni yaratib, kichik bo'lsa ham daromadingizdan zavqlaning. Va eng so'nggi tavsiya: o'z rejalaringizni amalga tatbiq qilishdan erinmasangiz, natija sizni kuttirib qo'ymaydi.